28. Pora. Mujodala surasi. Madinada nozil qilingan 22 oyatdan iborat. Mujodala bahslashish demak. Surada iymon, e'tiqod va ezgu ishlarga da'vat, kufr, shirk, zulm kabi razil sifatlardan pok bo'lishga chaqiriladi. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Ey Muhammad, Alloh siz bilan o'z eri haqida bahslashayotgan va Allohga shikoyat qilayotgan ayolning so'zini eshitdi. Alloh siz ikkingizning so'zlashuvingizni eshitur. Albatta Alloh eshituvchi va ko'ruvchidir. Oralaringizdagi o'z xotinlarini zihor qiladigan kimsalarga ular xotinlari aslo onalari emasdirlar. Ularning chin onalari ularni tuqqan ayollar. Ular haqiqatan nomaqbul va yolg'on so'z aytdirlar. Lekin Alloh af etuvchi va kechiruvchidir. O'z xotinlarini zihor qilib, so'ngra aytgan so'zlaridan qaytadigan kimsalar zimmasida qo'shilishlaridan ilgari bir mu'min yoki kofir qulni ozod qilish bordir. Bu sizlarga qilinayotgan nasihatdir. Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Bas kimki qul topa olmasa, qo'shilishlaridan ilgari zimmasida paydarpay 2 oy roza tutish bordir. Bas kim roza tutishga qodir bo'lmasa, uning zimmasida 60 ta miskinga taom berish bordir. Bu hukmlar sizlar Alloh va uning payg'ambariga iymon keltirishlaringiz uchundir. Bular Allohning belgilab qo'ygan chegaralaridir. Ilohiy qonunlarni inkor etuvchi kofirlar uchun esa oxiratda alamli azob bordir. Albatta Alloh va uning payg'ambariga muxoliflik qiluvchi kimsalar xuddi o'zlaridan avvalgilar halok qilingani kabi halok qilinadi. Darvoqe, biz aniq oyatlarni nozil qildik. Ularni inkor etuvchi kofirlarga oxiratda xor qiluvchi azob bordir. O'sha kunda Alloh ularning barchalarini qayta tiriltirib, dunyoda qilgan amallarining xabarini berur. U amallarni Alloh hisoblab qo'ygan, ular esa unutib yuborganlar. Alloh barcha narsaga guvohdir. Alloh osmonlardagi va yerdagi bor narsani bilishini ko'rmadingizmi? Uch kishining o'zaro shivirlashib gaplashishi bo'lsa, albatta ularning to'rtinchisi udir. Besh kishining ham albatta oltinchisi udir. Bundan oz bo'ladimi yo ko'p bo'ladimi, qayerda bo'lsalar ham albatta u ular bilan birgadir. So'ngra qiyomat kuni ularga qilgan amallarining xabarini berur. Albatta Alloh barcha narsani biluvchidir. Ey Muhammad, o'zaro shivirlashishdan qaytarilganlaridan so'ng
yana taqiqlangan narsaga qaytadigan hamda gunoh, adovat va payg'ambarga itoatsizlik qilish to'g'risida o'zaro shivirlashadigan kimsalarni ko'rmadingizmi? Qachonki ular sizning oldingizga kelsalar, Alloh sizga salom berishda ishlatmagan ibora bilan sizga salom berurlar. Yana o'zlaricha aytayotgan so'zimiz sababli Alloh bizlarni azoblamasa edi, derlar. Ularga o'zlari kuyadigan jahannam bas kelur. Ne kadar yomon taqdir bu. Ey mu'minlar, sizlar o'zaro shivirlashib gaplashayotganingizda gunoh, adovat va payg'ambarga itoatsizlik qilish to'g'risida shivirlashmangiz, balki yaxshilik va taqvo haqida shivirlashingiz hamda sizlar huzuriga borib to'planadigan zot Allohdan qo'rqingiz. O'zaro shivirlashish faqat shayton tomonidan bo'lib, iymon keltirgan zotlarni g'amgin qilish uchundir. Lekin u Allohning iznisiz ularga zarar yetkaza oluvchi emasdir. Bas mu'minlar Allohgagina tavakkul qilsinlar. Ey mu'minlar, qachonki sizlarga yig'ilishlarda davrani kengaytiringiz deyilsa, bas kengaytiringiz. Alloh sizlarga ham kerak paytida keng joy berur. Yana qachonki turingiz deyilsa, darhol turingiz. Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja martabalarga ko'tarur. Alloh qilayotgan barcha yaxshi va yomon amallaringizdan xabardordir. Ey iymon keltirganlar, qachonki sizlar payg'ambar bilan suhbatlashishni istasangiz, suhbatlaringiz oldidan kambag'al va miskinlarga sadaqa taqdim etingiz. Bu o'zlaringiz uchun yaxshiroq va xatolaringizni poklovchiroqdir. Va agar sadaqa narsa topa olmasangiz, u holda albatta Alloh o'z bandalariga nisbatan kechirimli va rahimlidir. Suhbatlaringiz oldidan sadaqalar taqdim etishdan kambag'al bo'lib qolamiz deb qo'rqdingizmi? Bas sizlar sadaqa qilmasangiz ham Alloh tavbalaringizni qabul qilgandan keyin namozni barkamol ado etingiz va zakotni beringiz hamda Alloh va uning payg'ambariga itoat etingiz. Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Ey Muhammad, Allohning g'azabiga uchragan qavmni, yahudiylarni do'st tutgan munofiqlarni ko'rmaysizmi? U munofiqlar sizlardan, musulmonlardan ham, ulardan, yahudiylardan ham emasdirlar. Yana ular bilib turib, biz musulmonmiz deb qasam ham ichurlar. Alloh ular uchun qattiq azobni tayyorlab qo'ygan. Darhaqiqat, ularning qilgan ishlari naqadar yomondir. Ular o'zlarining yolg'on qasamlarini qalqon qilib olib, odamlarni Allohning yo'lidan to'sdilar. Bas ular uchun oxiratda xor qiluvchi azob bordir. Ularning mollari ham,
bolalari ham Alloh tomonidan bo'ladigan narsani, azobni ulardan daf qila olmas. Ular do'zax ahlidirlar. Ular o'sha joyda mangu qoluvchidirlar. U kunda, qiyomatda Alloh ularning barchalarini qayta tiriltirganda ular xuddi sizlarga hozir qasam ichayotganlaridek u zotga ham qasam ichurlar va o'zlariga qasamlari sababli biror narsa foyda bo'ladi deb hisoblaydilar. Ogoh bo'lingizki, albatta ular aynan yolg'onchilardir. Ularni shayton egallab olib ularga Allohning zikrini unuttirdi. Ana o'shalar shaytonning hizbi guruhidirlar. Ogoh bo'lingizki, albatta shaytonning hizbi ziyon ko'ruvchidir. Albatta Alloh va uning payg'ambarlariga muxoliflik qilganlar aynan o'shalar eng xor kimsalar ichida bo'lurlar. Alloh Lavhul Mahfuzda albatta men o'z payg'ambarlarim bilan birga g'olib bo'lurman deb yozib qo'ygan. Albatta Alloh har narsani qilishga kuchli va qudratlidir. Allohga va oxirat kuniga iymon keltiradigan qavmning Alloh va uning payg'ambariga muxoliflik qiluvchilar bilan garchi ular o'zlarining otalari yoki o'g'illari yoki og'a-inilari yoki qarindoshlari bo'lsalar ham do'stlashayotgan holda topmassiz. Aynan o'shalarning dillariga Alloh iymonni bitib qo'ygan va ularni o'z tomonidan bo'lmish ruh, iymon nuri yoki Qur'on bilan quvvatlantirgan. U ularni ostidan anhorlar oqib turadigan ular mangu qoladigan jannatdagi bog'larga kiridur. Alloh ulardan rozi, ular ham Allohdan rozi bo'lurlar. Aynan o'shalar Allohning hizbi, dinining himoyachilaridir. Ogoh bo'lingizki, albatta Allohning hizbigina najot topuvchidir. Hashr surasi Madinada nozil qilingan 24 oyatdan iborat. Hashr to'plab surgun qilish demak. Surada Madinadagi Banu Nazir deb ataluvchi yahudiylar qabilasining yovuz kirdikorlari tufayli yurtlaridan surgun qilinishi to'g'risida ma'lumot bor. Shuningdek unda mu'minlar va munofiqlar, yaxshilar va yomonlarning ta'rif va tavsiflari ifoda etilgan. Mehribon va rahimli Alloh nomiyla. Osmonlar va yerdagi barcha narsalar Allohga tasbih aytur. U aziz, qudratli va hakim, hikmatlidir. U ahli kitoblardan, yahudiylardan kofir bo'lgan kimsalarni birinchi to'plashdayoq o'z diyorlaridan haydab chiqargan zotdir. Ey mu'minlar, sizlar ularni chiqib ketishlarini o'ylagan ham emas edingiz. Ular ham o'zlarining qal'alarini Alloh azobidan to'suvchi deb o'ylagan edilar.
Bas Allohning azobi ular hisobga olmagan tomondan keldi. Va dillarga qo'rqinch soldi. Ular uylarini o'z qo'llari va mu'minlarning qo'llari bilan buzar edilar. Bas ey ko'z egalari, ulardan ibrat olingiz. Agar Alloh ularga surgunni yozmaganida, albatta ularni mana shu dunyoda qatl qilish yoki asirga olish bilan azoblagan bo'lar edi. Ular uchun oxiratda do'zax azobi ham bordir. Bunga sabab ularning Alloh va uning payg'ambariga muxolif bo'lganlaridir. Kimki Allohga qarshi tursa bas, Alloh jazosi qattiq zotdir. Ey iymon keltirganlar, sizlar Banu Nazir xurmozorlaridan biror xurmo daraxtini kestingizmi? Yoki uni o'z tanalarida turgan holida qoldirdingizmi? Bas qilingan ish Allohning izni bilan va fosiq iymonsiz kimsalarni rasvo qilish uchun bo'ldi. Alloh o'z payg'ambariga ulardan o'lji qilib bergan narsalar ustiga sizlar ot va tuyalarni minib borganingiz yo'q. Qiynalib qo'lga kiritganingiz yo'q. Lekin Alloh o'z payg'ambarlarini o'zi xohlagan kimsalardan ustun qilib qo'yar. Alloh har narsaga qodirdir. Alloh shaharlarning kofir aholisidan o'z payg'ambariga o'lji qilib bergan narsalar sizlardan boy badavlat kishilar o'rtasidagina qo'lma-qo'l bo'lib yuraveradigan narsa bo'lib qolmasligi uchun Allohga, payg'ambarga va u zotning qarindoshlari, yetimlar, miskinlar va musofirlarga tegishlidir. Payg'ambar sizlarga keltirgan narsani olingiz. U sizlarni qaytargan narsadan qaytingiz va Allohdan qo'rqingiz. Albatta Alloh jazosi qattiq zotdir. U o'ljalar yana o'z diyorlaridan va mol-mulklaridan haydab chiqarilgan kambag'al muhojirlarnikidir. Zero ular Allohdan fazl va rizolik istaydilar hamda Alloh va uning payg'ambariga yordam beradilar. Aynan o'shalar iymonlarida sodiqdirlar. Ulardan muhojirlardan ilgari Madinadek diyorda yashagan va iymonni saqlaganlar ansorlar esa o'zlari yonlariga hijrat qilib kelgan kishilarni suygaylar va dillarida ularga berilgan narsa o'ljalar sababli hasad sezmaslar hamda o'zlarida ehtiyoj bo'la turib ehson qilishda boshqa muhtojlarni ixtiyor qilurlar. Kimki o'z nafsi baxilligidan saqlana olsa, bas ana o'shalar oxiratda najot topuvchidirlar. Ulardan keyin dunyoga kelgan zotlar aytdilar: ey Rabbimiz, o'zing bizlarni va bizdan ilgari iymon bilan o'tganlarni mag'firat etgin va qalblarimizda iymon keltirgan zotlarga nisbatan gina paydo qilmagin. Ey Rabbimiz, albatta sen mehribon va rahimli zotdirsan. Ey Muhammad, munofiq kimsalar
o'zlarining ahli kitoblardan, yahudiylardan bo'lmish kofir birodarlariga qasamki, agar sizlar Madinadan quvib chiqarilsangiz, albatta bizlar ham sizlar bilan birga chiqib ketamiz va sizlarga qarshi harakatda hech qachon hech kimga itoat etmasmiz. Agar sizlarga qarshi jang qilinsa, albatta bizlar sizlarga yordam berurmiz deyishlarini ko'rmaysizmi? Alloh guvohlik berurki, ular albatta yolg'onchidirlar. Qasamki, agar yahudiylar o'z diyorlaridan quvib chiqarilsalar, munofiqlar ular bilan birga chiqib ketmaslar. Qasamki, agar yahudiylarga qarshi jang qilinsa, munofiqlar ularga yordam ham bermaslar. Mabodo yordam bersalar ham, albatta yahudiylar mag'lub bo'lib ortlariga qarab qochurlar va keyin ularga yordam berilmas. Ey mu'minlar, sizlar munofiqlarning dillarida Allohdan ko'ra qo'rqinchliroqdirsiz. Bunga sabab ular Allohning qudratini anglamaydigan qavm ekanidir. Ular munofiq va yahudiylar hammasi sizlar bilan faqat qal'ali qishloqlar ichida berkinib yoki devorlar ortidagina jang qila olurlar. Ular o'z o'rdalarida kuchlidirlar. So'zlaridan ularni bir deb hisoblaysiz-u, ammo dillari xilma-xil. Ya sabab ularning aqlsiz qavm ekanidir. Ular xuddi o'zlaridan ozgina oldin o'tgan o'z qilmishlarining uvoliga qolgan kimsalarning Badr jangida yengilgan mushriklarning o'xshashidirlar. Ularga oxiratda ham alamli azob bordir. Ular xuddi shaytonning o'xshashidirlar. Qaysiki u insonga kofir bo'l deydi. Ba'z qachonki inson kofir bo'lgach, shayton unga men sendan bezorman. Zero men barcha olamlar parvardigori Allohdan qo'rqaman deydi va insonni tark etadi. Ba'z ikkisining, shayton va kofirning oqibati do'zaxga kirib, unda mangu qolishlari bo'ldi. Zolim kimsalarning jazosi shudir. Ey iymon keltirganlar, Allohdan qo'rqingiz va har bir jon egasi ertangi kun qiyomat uchun nimani, qanday amalni taqdim etganiga qarasin. Allohdan qo'rqingiz, albatta Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Sizlar Allohni unutib qo'yganlar, bas shundan keyin Alloh ularga o'zlarini ham unuttirib qo'ygan kimsalar kabi bo'lmangiz. Ana o'shalar fosiqlar, kofirlardir. Do'zax ahli bilan jannat ahli barobar bo'lmas. Jannat ahli qiyomatda yutuqqa erishuvchi zotlardir. Agar biz ushbu Qur'onni biror tog' uzra nozil qilganimizda edi, albatta u tog'ni Allohning qo'rquvidan o'zini xor tutgan va yorilib ketgan holida ko'rgan bo'lur edingiz. Biz bu misollarni odamlarga zora ular tafakkur qilsalar deb keltirmoqdamiz. U shunday Allohdirki,
undan o'zga iloh yo'qdir. U yashirin va oshkora narsalarni biluvchidir. U mehribon va rahimlidir. U shunday Allohdirki, undan o'zga iloh yo'qdir. U podshoh barcha ayb nuqsonlardan pok, bandalariga tinchlik baxsh etuvchi, omonlik beruvchi, kuzatib turuvchi, qudrat sohibi, bo'yin sundiruvchi va kibr egasidir. Alloh mushriklar keltirayotgan shirkdan pokdir. U yaratuvchi, yo'qdan bor qiluvchi, barcha narsaga surat va shakl beruvchi Allohdir. Uning go'zal ismlari bordir. Osmonlar va yerdagi bor narsa unga tasbih aytur. U qudratli va hikmatli zotdir. Mumtahana surasi Madinada nozil qilingan 13 oyatdan iborat. Mumtahana imtihon qilinuvchi ayol. Surada mushriklardan qochib Madinaga hijrat qilib keluvchi ba'zi ayollarni haqiqatan mu'mina ekanini sinab ko'rish lozimligi, musulmonlarga qarshi urushmayotgan, quvg'in qilmayotgan g'ayri dinlar bilan yaxshi va adilona muomalada bo'lish joizligi kabi tavsiyalar bayon etiladi. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Ey iymon keltirganlar, mening dushmanim va sizlarning dushmaningizni, ya'ni mushriklarni do'st tutmangiz. Sizlar ularga do'stlik haqida xabar yuborursiz, holbuki ular sizlarga kelgan haqiqatni, Qur'onni inkor etgandirlar. Yana ular payg'ambarni va sizlarni Rabbingiz Allohga iymon keltirganingiz uchun o'z diyorlaringizdan haydab chiqarmoqdalar. Agar sizlar mening yo'limda jihod qilish uchun va mening roziligimni istab chiqqan bo'lsangiz, ularni do'st tutmangiz. Sizlar ularga pinxona do'stlik qilmoqdasiz. Holbuki men sizlar yashirgan va oshkor qilgan narsani yaxshi biluvchidirman. Sizlardan kimki shu ishni qilsa, bas aniqki u to'g'ri yo'ldan ozibdi. Ey mu'minlar, agar ular mushriklar sizlardan ustun kelsa, dushmaningiz bo'lurlar va sizlarga qo'l va tillarini yomonlik bilan cho'zurlar. Yana ular sizlarni iymondan qaytib kofir bo'lishingizni istarlar. Shunday bir kun kelurki, sizlarga qarindoshlaringiz ham, farzandlaringiz ham sira foyda bermas. Qiyomat kuni Alloh o'rtalaringizni ajratib qo'yar. Alloh qilayotgan amallaringizni ko'rib turuvchidir. Sizlar uchun Ibrohim va u bilan birga bo'lgan kishilarda go'zal namuna bordir. Qaysiki ular o'z qavmlariga, bizlar sizlardan va sizlar Allohni qo'yib ibodat qilayotgan narsalaringizdan bezormiz. Bizlar sizlarni inkor etdik,
Ta ki sizler yalqız Allah'ki iman keltirmeyuningiz geçe, sizler bilen bizning ortamızda mangu adavat ve nafrat payda buldu, dediler. Fakat İbrahim'nin oz otasiga, elbette men Allah'tan sen uchun mağfirat sorayman, lekin senga Alloh tomonidan bo'ladigan biror narsani, azobni qaytarishga molik emasman degan so'zi bundan mustasnodir. Ibrohim va birga bo'lgan mu'minlar duosi bu edi. Ey Rabbimiz, sengagina tavakkul qildik, o'zingga qaytdik va qaytishimiz ham faqat sening huzuring saridir. Ey Rabbimiz, bizni kofir bo'lgan kimsalarga aldanuvchi qilib qo'ymagin. Bizni mag'firat etgin, ey Rabbimiz. Albatta sen o'zing qudratli va hikmatli zotdirsan. Dar haqiqat, sizlardek Alloh va oxirat kunidan umidvor bo'lgan kishilar uchun ularda mazkurlarda go'zal namuna bordir. Kimki bizning amrimizdan yuz o'girib ketsa bas, albatta Alloh har narsadan g'ani, behojat va hamid, hamdga loyiq zotdir. Ehtimol Alloh sizlar bilan sizlar dushman tutib yurgan kimsalar o'rtasida ularni islomga kiritib do'stlik paydo qilib qo'yar. Alloh bunday ishlarga qodirdir. Alloh kechirimli va rahimlidir. Din to'g'risida sizlar bilan urushmagan va sizlarni o'z yurtingizdan haydab chiqarmagan kimsalarga nisbatan yaxshilik qilishingiz va ularga adolatli bo'lishingizdan Alloh sizlarni qaytarmas. Albatta Alloh adolatli kishilarni sevar. Alloh faqat sizlarni din to'g'risida sizlar bilan urushgan va sizlarni o'z yurtingizdan haydab chiqargan hamda sizlarni haydab chiqarishda bir-birlariga yordamlashgan kimsalar bilan do'stlashishingizdan qaytarur. Kimki ular bilan do'stlashsa, bas ana o'shalar aynan zolim kimsalar. Ey mu'minlar, qachonki sizlarga Makka kofirlari tomonidan mu'mina ayollar hijrat qilib kelsalar, ularni imtihon qilib ko'ringiz. Alloh ularning iymonlarini bor yoki yo'qligini yaxshiroq biluvchidir. Bas agar ularning haqiqatan mu'mina ayollar ekanini bilsangiz, u holda ularni kofirlarga qaytarmangiz. Bular ular uchun halol emas va ular bular uchun halol emasdir. Ularga sarflagan mahrlarini erlariga qaytarib beringiz. Qachonki ularga erlariga mahrlarini bersangiz, ularni ayollarni nikohingizga olishda sizlarga gunoh yo'qdir. Shuningdek sizlar ham kofiralarning qo'llarini tutmangiz, o'zlaringiz sarflagan mahrni talab qilingiz va ular ham sarflagan mahrlarini mu'minlardan talab qilsin. Bu Allohning hukmidir. U sizlarning o'rtangizda hukm qilayotir. Alloh ilm va hikmat sohibidir. Agar juftlaringizdan birortasi kofirlar tomoniga o'tib ketib, mahrini oldingi eriga qaytarmasa,
so'ngra sizlar jazolasangiz va o'lja olsangiz, u holda juftlari kofirlar tomoniga o'tib ketgan kishilarga ular sarflagan mahr miqdorini beringiz va o'zlaringiz iymon keltiruvchisi bo'lgan Allohdan qo'rqingiz. Ey payg'ambar, qachonki sizning oldingizga mo'mina ayollar kelib, Allohga biror narsani sherik qilmaslikka, o'g'irlik qilmaslikka, zino qilmaslikka, o'z bolalarini o'ldirmaslikka, qo'l va oyoqlari orasida to'qib oladigan bo'xtonni keltirmaslikka hamda biror yaxshi ishda sizga itoatsizlik qilmaslikka huzuringizda qasamyod etsalar, siz ularning qasamyodlarini qabul qiling va ular uchun Allohdan mag'firat so'rang. Albatta Alloh o'z bandalariga nisbatan kechirimli va rahimlidir. Ey iymon keltirganlar, Allohning g'azabiga duchor bo'lgan qavm, mushriklar yoki yahudiylar bilan do'stlashmangiz. Xuddi barcha kofirlar qabr egalari qayta tirilishdan noumid bo'lganlaridek, ular ham oxiratdan noumid bo'lgandirlar. Saf surasi Madinada nozil qilingan 14 oyatdan iborat. Saf, saf tortib turish demak. Surada Musa va Iso alayhissalomlarning o'z qavmlaridan ozorlanishlari, Muhammad alayhissalomni oxirgi payg'ambar qilib yuborilishlari haqida Iso alayhissalomning bergan bashoratlari, Alloh dinining rivoji uchun qilinadigan harakatlar tafsiloti mavjud. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Osmonlardagi va yerdagi bor narsa Allohga hamdu sanolar bilan tasbih aytur. U qudratli va hikmatli zotdir. Ey iymon keltirganlar, sizlar nega o'zlaringiz qilmaydigan narsani qildik yoki qilamiz deb aytursiz? Sizlarning o'zlaringiz qilmaydigan ishni qilamiz deb aytishingiz Alloh nazdida katta nafrat boisidir. Albatta Alloh o'zining yo'lida go'yo tutash binolardek saf tortib jang qiladigan zotlarni sevar. Eslang, Musa o'z qavmiga: "Ey qavmim, nega sizlar menga Allohning sizlarga yuborgan payg'ambari ekanimni bila turib azor berursiz?" degan edi. Bas qachonki ular to'g'ri yo'ldan og'ishgach, Alloh ularning dillarini hidoyatdan og'dirib qo'ydi. Zotan Alloh fosiqlar, kofirlar qavmini hidoyat etmas. Eslang, Iso ibn Maryam: "Ey Isroil avlodi, men Allohning sizlarga yuborgan payg'ambaridirman. Men o'zimdan oldingi Tavrotni tasdiqlovchi va o'zimdan keyin keladigan Ahmad ismli bir payg'ambar haqida xushxabar beruvchiman" degan edi. Bas qachonki Iso ularga payg'ambar ekaniga hujjat, mo'jizalarni keltirgach, ular: "Bu aniq sehr" dedilar. O'zi islomga da'vat qilinayotganda uni qabul qilish o'rniga
Allah şaniga yolg'on to'qigan kimsadan ko'ra kim ham zolimroqdir? Allah zolimlar, kofirlar qavmini hidoyat etmas. Ular Allohning nurini, islomni og'izlari behuda gaplari bilan o'chirmoqchi bo'lurlar. Alloh esa garchi kofirlar yoqtirmasa-da o'z nurini, dinini kamolga yetkazuvchidir. U o'z payg'ambarlarini hidoyat va haq din bilan garchi mushriklar yoqtirmasa-da barcha dinlar uzra g'olib qilish uchun yuborgan zotdir. Ey iymon keltirganlar, sizlarni alamli azobdan qutqaradigan bir tijoratga dalolat qilayinmi? O'sha tijorat shuki, Alloh va uning payg'ambariga iymon keltirursiz va Alloh yo'lida mollaringiz va jonlaringiz bilan jihod qilursiz. Mana shu, agar bilsangiz, o'zlaringiz uchun yaxshi ishdir. Agar shunday qilsangiz, Alloh sizlarning gunohlaringizni mag'firat qilur, hamda sizlarni ostidan anhorlar oqib turadigan jannatdagi bog'larga va abadiylik bog'laridagi pokiza maskanlarga kiritur. Bu esa ulkan yutuqdir. Alloh sizlarga yana boshqa sizlar suyadigan bir ne'matni ham berurki, u Alloh tomonidan bo'lajak g'alaba va yaqinda ro'y beruvchi fathdir. Ey Muhammad, mu'minlarga mana shu xushxabarni yetkazing. Ey iymon keltirganlar, Allohning yordamchilari bo'lingiz. Xuddi Iso ibn Maryam havoriylarga Allohga, ya'ni uning diniga da'vat qilishimda kim mening yordamchilarim bo'lur deganidek. Havoriylar aytdilar: "Biz Allohning diniga yordam beruvchilarmiz." Bas Isroil avlodidan bir toifa Isoga iymon keltirdi va bir toifa kofir bo'ldi. Bas biz iymon keltirgan zotlarni dushmanlaridan kuchli qildik, bas ular g'olib bo'ldilar. Jum'a surasi Madinada nozil qilingan 11 oyatdan iborat. Surada bir necha g'aybiy ma'lumotlar qatorida jum'a namozining ahamiyati, unga azon aytilganda savdoni to'xtatib, uning sari ravona bo'lish lozimligi, Tavrot va Injilga amal qilmagan ahli kitoblarning misoli va boshqa eslatmalar o'z ifodasini topgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Osmonlardagi va yerdagi bor narsa mutlaq podshoh, nuqsonlardan pok, qudratli va hikmatli bo'lmish Allohga tasbih aytur. U Alloh omilar, savodsiz kishilar orasiga o'zlaridan bo'lgan, ularga uning oyatlarini tilovat qiladigan, ularni shirk va jaholatdan poklaydigan hamda ularga kitob, Qur'on va hikmat, hadisni o'rgatadigan bir payg'ambarni, Muhammadni yuborgan zotdir.
haqiqatan ular payg'ambar kelishidan ilgari aniq zalolatda edilar. Alloh uni yana ulardan boshqalarga, ularga yetisha olmaganlarga, dunyoga keyin keladigan insonlarga ham yubordi. U aziz, qudratli va hakim, hikmatlidir. Bu Allohning fazlidirki, uni o'zi xohlagan kishilarga berur. Alloh ulug' fazl sohibidir. Tavrot yuklatilgan, berilgan, so'ngra uni ko'tarmagan, unga amal qilmagan kimsalarning misoli xuddi kitoblarni ortib ketayotgan eshakka o'xshaydi. Allohning oyatlarini inkor etgan kishilarning misoli naqadar yomondir. Alloh zolimlar qavmini hidoyat etmas. Ey Muhammad, ayting, ey yahudiy bo'lganlar, agar sizlar boshqa odamlarni emas, faqat o'zlaringizni Allohning do'stlari deb da'vo qilsangiz, agar shu da'volaringizda rostgo'y bo'lsangiz, o'limni orzu qilingizchi, qo'llari bilan qilib qo'ygan ishlari Tavrotga xilof qilmishlari sababli hech qachon o'limni orzu qila olmasdir. Alloh zolimlarni biluvchidir. Ayting, sizlar qochayotgan o'lim albatta sizlarga yo'liquvchidir. So'ngra sizlar yashirin va oshkora narsalarni biluvchi zotga, Allohga qaytarilursiz. Bas u sizlarga qilib o'tgan amallaringizning xabarini berur. Ey iymon keltirganlar, qachonki juma kunidagi namozga azon chaqirilsa, darhol Allohning zikri sari imom xutbasini tinglash uchun harakatga tushingiz va savdo sotiqni tark qilingiz. Agar biladigan bo'lsangiz, mana shu ish o'zlaringiz uchun yaxshidir. Ba'z qachonki namoz ado qilingach yerda tarqalib Allohning fazli rizqidan istayveringiz, Allohni ko'p yod etingiz, shoyat shunda najot topsangiz. Qachonki ular biror tijoratni yoki behuda ishni ko'rib qolsalar, o'sha tomonga tarqalib ketib sizni minbarda tik turgan holingizda tark eturlar. Ayting, Alloh huzuridagi narsa, mukofotlar behuda ishdan ham, tijoratdan ham yaxshiroqdir. Alloh rizq beruvchilarning yaxshisidir. Munofiqun surasi Madinada nozil qilingan 11 oyatdan iborat. Munofiq tilida iymon keltirib, dilida kufrni yashirgan kishidir. Surada munofiqlarning qilmishlari, oxirat haqida eslatma va o'gitlar mavjud. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Ey Muhammad, munofiqlar huzuringizga kelib, guvohlik beramizki,
siz albatta Allohning payg'ambaridirsiz, derlar. Siz uning payg'ambari ekaningizni Alloh albatta bilur va Alloh munofiqlarning haqiqatan yolg'onchi ekaniga ham guvohlik berur. Ular o'zlarining yolg'on qasamlarini qalqon qilib olib, odamlarni Alloh yo'lidan to'sdilar. Ularning qilib yurgan amallari naqadar yomondir. Bunga sabab ularning tillarida iymon keltirib, so'ngra dillarida kofir bo'lganlaridir. Bas ularning dillari muhrlab qo'yildi. Endi ular haqiqatni anglay olmaslar. Ularga qarasangiz, ularning gavdalari sizni ajablantirur. So'zlaganlarida so'zlariga beixtiyor quloq solursiz. Ular go'yo devorga suyab qo'yilgan chirik yog'ochlarga o'xshaydilar. Ular har bir qichqiriq ovozni ustilariga tushayotgan balo va ofat deb gumon qiladilar. Ular dushmandirlar. Bas ulardan ehtiyot bo'ling. Ularni Alloh ursin. Haqiqat turganda ular qayoqqa og'ib ketmoqdalar. Qachonki ularga kelingiz, Allohning payg'ambari sizlar uchun mag'firat so'rasin deilsa, albatta ular boshlarini burib keturlar va ularni kibrlangan hollarida yuz o'g'irishlarini ko'rasiz. Ey Muhammad, siz ular uchun mag'firat so'radingizmi yoki mag'firat so'ramadingizmi? Ularga barobardir. Alloh ularni sira mag'firat qilmas. Albatta Alloh fosiqlar qavmini hidoyat sari yo'llamas. Ular o'zlarining tobelariga Allohning payg'ambari huzuridagi kishilarga ehson qilmangiz, toki ular tarqalib ketsinlar, deydigan kimsalardir. Holbuki osmonlar va yer xazinalari faqat Allohnikidir, lekin munofiqlar buni anglamaslar. Ular qasamki, agar Bani Mustaliq jangidan Madinaga qaytsak, albatta kuchlilar kuchsizlarni undan haydab chiqarur, derlar. Holbuki kuch qudrat faqat Allohniki, uning payg'ambariniki va mo'minlarnikidir. Lekin munofiqlar buni bilmaslar. Ey iymon keltirganlar, na mol dunyolaringiz va na farzandlaringiz sizlarni Allohning zikridan, unga ibodat qilishdan chalg'itib qo'ymasin. Kimki shunday qilsa, bas ana o'shalar ziyon ko'ruvchi kimsalardir. Sizlarning har biringizga o'lim kelganda, ey Rabbim, meni ozgina tirik qoldirsang-chi, men sadaqa qilib solih bandalardan bo'lsam, deb qolishidan ilgari biz sizlarga rizq qilib bergan narsalardan ehson qilingiz. Alloh biror jonni ajali kelganida kechga qoldirmas. Alloh qilayotgan barcha amallaringizdan xabardordir. Tag'obun surasi Madinada nozil qilingan 18 oyatdan iborat. Tag'obun bir-birini muomalada aldashdir.
Surada qiyomat kuni va qayta tirilishning haqligi, bu dunyoning bevafo va muvaqqatligi, oila va farzandlarga munosabat, itoatkor bo'lishga da'vat va boshqa ilohiy ko'rsatmalar o'z ifodasini topgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Osmonlardagi va yerdagi hamma narsa Allohga tasbih aytur. Hukmronlik faqat unikidir va hamd yolg'iz unga xosdir. U har narsaga qodirdir. U sizlarni yaratgan zotdir. Ba'zi sizlardan ba'zilaringiz kofir va sizlardan ba'zilaringiz mo'mindir. Alloh qilayotgan amallaringizni ko'rib turuvchidir. U osmonlar va yerni haqiqat, hikmat bilan yaratdi va sizlarga surat, shakl berdi, suratlaringizni go'zal qildi. Qaytish faqat uning huzuridir. U osmonlar va yerdagi hamma narsani bilur. Alloh dillardagi sirlarni biluvchidir. Ey Makka kofirlari, sizlarga oldin kofir bo'lib, so'ngra shu dunyoda yoq o'z ishlarining ziyonini topgan kimsalarning xabari kelmadimi? Yana ularga oxiratda alamli azob ham bordir. Bunga sabab ularga payg'ambarlari hujjatlarni keltirganlarida ular bizlarni o'zimizga o'xshagan bashar avlodlari hidoyat qiladilarmi deyishib, kofir bo'lganlari va iymondan yuz o'girib ketganlaridir. Shunda Alloh o'zining boy ekanini ko'rsatdi. Alloh behojat va hamdga loyiq zotdir. Kofir bo'lgan kimsalar o'zlarini hech qachon qayta tirilmaymiz deb gumon qildilar. Ey Muhammad, ularga ayting, yo'q, Rabbimga qasamki, albatta qayta tiriltirilursiz. So'ngra albatta sizlarga qilgan amallaringizning xabari berilur. Bu Allohga osondir. Bas sizlar Allohga, uning payg'ambariga va biz nozil qilgan nurga, Qur'onga iymon keltiringiz. Alloh qilayotgan barcha amallaringizdan xabardordir. Alloh sizlarni to'playdigan to'planish kunini eslangiz. Bu odamlar o'zaro aldanib qoladigan kundir. Kimki Allohga iymon keltirgan va yaxshi amal qilgan bo'lsa, Alloh uning yomonlik gunohlarini o'chirur va uni ostidan anhorlar oqib turadigan abadiy qolinadigan jannatlarga kiritur. Bu esa mu'minlar uchun ulkan mukofotdir. Kofir bo'lgan va oyatlarimizni inkor etgan kimsalar ana o'shalar do'zax ahli bo'lib, o'sha joyda mangu qoluvchilardir. Naqadar yomon oqibat bu. Insonga biror musibat yetgan bo'lsa, albatta Allohning izni, irodasi bilangina yetur. Kimki Allohga iymon keltirsa, u uning qalbini to'g'ri yo'lga hidoyat qilur. Alloh har narsani biluvchidir.
Allohga itoat etingiz va payg'ambarga bo'yun suningiz. Bas agar itoatdan bosh tortsangiz, u holda bilingizki, bizning yuborgan payg'ambarimiz zimmasida faqat vahiylarimizni sizlarga aniq yetkazish bor xolos. Alloh undan o'zga iloh yo'qdir. Bas mo'minlar faqat Allohgagina tavakkul qilsinlar. Ey mo'minlar, albatta xotinlaringiz va farzandlaringizdan sizlar uchun dushman bo'ladiganlar ham bordir. Bas ulardan ehtiyot bo'lingiz. Agar sizlar ularni af etsangiz, qoyimasangiz va kechirsangiz, u holda albatta Alloh ham sizlarga nisbatan mag'firatli va rahimlidir. Sizlarning mol-mulklaringiz va farzandlaringiz faqat bir sinovdir. Ulug' mukofot esa Allohning huzuridadir. Bas toqatingiz yetganicha Allohga taqvoda bo'lingiz, nasihatga quloq tutingiz va itoat etingiz hamda ihson qilingiz. Mana shu o'zlaringiz uchun yaxshiroqdir. Kimki o'z nafsining baxilligidan saqlana olsa, bas aynan o'shalar najot topuvchidirlar. Agar sizlar Allohga qarzi hasana bersangiz, muhtojlarga ehson qilsangiz, u sizlarga bir necha barobar qilib qaytarur va gunohlaringizni mag'firat qilur. Alloh minnatdor oz olib ko'p beruvchi va halimdir. U yashirin va oshkora ishlarni biluvchi, aziz, qudratli va hakim hikmatlidir. Taloq surasi Madinada nozil qilingan 12 oyatdan iborat. Eridan ajragan, ya'ni taloq qilingan ayol qancha idda o'tirishi, uni to iddasi chiqqunga qadar joy va nafaqa bilan ta'minlab turish erning burchi ekani, Payg'ambar alayhissalomning o'z ummatlariga nisbatan jaholat zulmatidan iymon nuri sari yetaklab chiquvchi xaloskor ekanlari va boshqa ilohiy nasihatlar bu suradan joy olgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Ey payg'ambar, qachonki sizlar mo'minlar xotinlaringizni taloq qilsangiz, ularning iddalarida poklik paytlarida taloq qilingiz va iddani sanangiz. Rabbingiz Allohdan qo'rqingiz. Idda tugaguncha ularni yashab turgan uylaridan haydab chiqarmangiz va ular ham o'zlaricha chiqib ketmasinlar. Faqat ular ochiq fahsh, buzuqlik yoki idda o'tmay chiqib ketish kabi ishni qilsalargina uylaridan chiqarilurlar. Bu Allohning chegaralaridir. Kimki Alloh chegaralaridan tajovuz qilib o'tsa,
Demak u o'ziga zulm qilibdi. Siz bilmassiz. Ehtimol Alloh bu taloqdan keyin biror ishni paydo qilar. Bas qachonki taloq qilingan ayollar iddi muddatiga yetsalar bas. Ularni yaxshilik bilan olib qolingiz yoki yaxshilik bilan mahrlarini berib ajrashingiz. Va yarashayotgan yoki ajralishayotganda o'zlaringizdan musulmonlardan ikki adolatli guvohni hozir qilingiz. Va guvohlikni Alloh uchun barkamol ado etingiz. Bu hukmdan faqat Allohga va oxirat kuniga iymon keltiruvchi kishi o'g'it olur. Kimki Allohga taqvo qilsa, u unga tashvishlardan chiqish yo'lini paydo qilur. Yana uni o'zi o'ylamagan joydan rizqlantirur. Kimki Allohga tavakkul qilsa bas, Allohning o'zi unga kifoya qilar. Albatta Alloh o'zi xohlagan ishiga yetuvchidir. Alloh barcha narsa uchun miqdor, me'yor va muddatni tayin qilib qo'ygandir. Xotinlaringiz orasidagi keksayib, hayz ko'rishdan umid uzganlari agar sizlar iddalari xususida shubhalansangiz, bas, bilingizki ularning iddalari 3 oydir. Yana biror marta hayz ko'rmaganlarning iddalari ham. Homiladorlarning idda muddatlari homilalarini qo'yishlari, ko'z yorishlaridir. Kimki Allohga taqvo qilsa, Alloh uning ishini oson qilur. Bu Allohning sizlarga nozil qilgan amridir. Kimki Allohga taqvo qilsa, uning yomonlik gunohlarini o'chirur va uning mukofotini buyuk qilur. Ularga taloq iddasini saqlayotgan xotinlaringizga o'zlaringiz maskan tutgan joydan toqatingizga qarab joy beringiz va ularni turgan joylaridan siqib chiqarish maqsadida ularga zarar yetkazmangiz. Agar ular homilador bo'lsalar, u holda to homilalarini qo'ygunlaricha ularga nafaqa berib turingiz. Bas agar taloq qilgan ayollaringiz sizlar uchun bola emissalar, u holda ularning haqlarini beringiz. Emizish xususida yaxshilik bilan o'zaro kelishib olingiz. Agar kelisha olmasdan tang holga tushsangiz, bas, u ota uchun bolasini boshqa bir ayol emizur. Boy kishi o'z boyligidan nafaqa bersin. Kimning rizqi tang qilingan kambag'al bo'lsa, u holda Alloh unga ato etgan narsadan holiga yarasha nafaqa bersin. Alloh hech bir jonni o'zi unga ato etgan rizqdan boshqa narsaga taklif qilmas. Alloh tanglik, kambag'allikdan keyin yengillik, boylikni ham paydo qilur. Qanchadan qancha o'tmishda shaharlar aholisi o'zlarining Parvardigori va payg'ambarlari amridan bosh tortdilar. Bas, biz ularni qattiq hisob-kitob qildik va xunuk azob turlari bilan azobladik. Ba'zi shaharlarning ahli
o'z qilmishlarining uvolini totdilar va bu ishlarining oqibati o'zlari uchun ziyon ko'rish bo'ldi. Alloh ularga yana oxiratda ham qattiq azobni tayyorlab qo'ygandir. Bas ey iymon keltirgan aql egalari, Allohdan qo'rqingiz. Darvoqa u zot sizlarga zikrni, Qur'onni nozil qildi. Iymon keltirgan va solih amallarni qilgan zotlarni zulmatlardan nurga chiqarish uchun sizlarga Allohning bayon etuvchi oyatlarini tilovat qiladigan payg'ambarni Muhammadni yubordi. Kimki Allohga iymon keltirsa va solih amallar qilsa, Alloh uni ostidan anhorlar oqib turadigan, abadiy qolinadigan jannatdagi bog'larga kiritur. Haqiqatan Alloh uning uchun go'zal rizq, jannat rizqini ato etgan bo'lur. Alloh yetti osmonni va yerdan ham o'shancha miqdorni, yetti qavatni yaratgan zotdir. Allohning amri, farmoni ularning osmon va yer o'rtasida nozil bo'lib turar. Toki sizlar Allohning barcha narsaga qodir ekanini va Alloh barcha narsani o'z bilimi bilan ihota qilib olganini bilishlaringiz uchun u shunday qildi. Tahrim surasi Madinada nozil qilingan 12 oyatdan iborat. Tahrim, harom qilish, taqiqlash degani. Surada payg'ambar alayhissalom bilan mankuhalar o'rtalarida o'tgan ba'zi mojarolar, oila va farzand tarbiyasi, tavba qilishga targ'ib va nihoyat Nuh va Lut alayhissalomlardek payg'ambarlarning ayollari kofir bo'lgani, Fir'avndek kofirning ayoli Osiya va shuningdek Bibi Maryam bin Imronlar esa mo'mina va soliha bo'lganlari bayon etilgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Ey payg'ambar, nega xotinlaringizning roziligini istab, Alloh siz uchun halol qilgan narsani, asalni harom qilib olursiz? Alloh mag'firatli va rahimlidir. Darvoqa, Alloh sizlar uchun ma'lum miqdorda kafforat, jarima to'lab, qasamlaringizni halollab olishni farz qilgan. Alloh hojalaringizdir. U barcha narsani biluvchi va yetuk hikmatli zotdir. Payg'ambar xotinlaridan biriga, Hafsaga, bir gapni, cho'risi Moriya talog'i va xalifalikni xufiyona aytganini eslang. Bas qachonki Hafsa u sir haqida Oyshaga xabar bergach, Alloh uni bundan voqif qildi va u Hafsaga o'zi bilgan narsaning ba'zisini bildirdi va ba'zisidan yuz o'girdi, bildirmadi. Bas qachonki payg'ambar Hafsaga xabarni aytgach, u kimsizga bu xabarni berdi, dedi. Payg'ambar, menga biluvchi va xabardor Alloh xabar berdi, dedi.
Ey Hafsa va Oyisha, agar sizlar Allohga tavba qilsangiz, o'zlaringizga yaxshi. Chunki dillaringiz haq yo'ldan toyib ketdi. Ammo agar sizlar uning payg'ambarning zarariga hamkorlik qilsangiz, u holda shubhasiz Allohning o'zi ham, Jabroil ham, ahli solih mu'minlar ham uning himoyachisidirlar. Yana bulardan keyin farishtalar ham payg'ambarga hamma ishlarida yordamchidir. Uning parvardigori, agar u sizlarni taloq qilsa, unga sizlardan yaxshiroq juftlarni, muslima, mu'mina, Alloh va uning payg'ambariga itoat etuvchi, tavba tazarru qiluvchi, obida, mudom Allohning yo'lida yuruvchi juvon va qizlarni almashtirib berishi mumkin. Ey iymon keltirganlar, o'zlaringizni va oila a'zolaringizni yoqilg'isi odamlar va toshlar bo'lmiş do'zaxdan saqlangizki, unda dag'al va qattiq qo'l Alloh buyurgan narsaga itoatsizlik qilmaydigan, faqat buyurilgan ishni qiladigan farishtalar xizmat qilurlar. Ey kofir bo'lganlar, bugun uzr aytmay qo'ya qolingiz. Sizlar faqat o'zlaringiz qilib o'tgan amallaringiz bilan jazolanursiz. Ey iymon keltirganlar, Allohga chin tavba qilingiz. Shoyatki Rabbingiz sizlarning gunohlaringizni o'chirib, ostidan anhorlar oqib turadigan jannatdagi bog'larga kiritsa. U kunda Alloh payg'ambarni va u bilan birga iymon keltirganlarni sharmisor qilmas. Ularning nurlari oldilarida va o'ng tomonlarida yurar. Ular: "Ey Rabbimiz, o'zing bizlarga nurimizni komil qilib bergin va bizlarni mag'firat etgin. Albatta sen har narsaga qodirdirsan", derlar. Ey payg'ambar, kofir va munofiqlarga qarshi kurashing va ularga nisbatan siz ham dag'allik qiling. Ularning joylari jahannamdir. Naqadar mudhish qismat bu. Alloh kofir bo'lgan kimsalar haqida Nuhning xotini va Lutning xotinini misol keltirdi. U ikkisi bizning bandalarimizdan ikki solih bandaning qo'l ostida edilar. Bas u ayollar ularga xiyonat qildilar. Nuh va Lut Allohning azobidan biror narsani u ikkisidan daf qila olmadilar. Ularga: "Kiruvchilar bilan birga do'zaxga kiringiz", deyildi. Alloh iymon keltirgan zotlar haqida Fir'avnning xotinini misol keltirdi. O'shanda u: "Ey Rabbim, o'zing men uchun huzuringda jannatda bir uy bino qilgin. Menga Fir'avn va uning qilmishidan najot bergin. Meni zolimlar qavmidan xalos etgin", dedi. Yana o'z nomusini saqlagan ayol Maryam bint Imronni misol keltirdi. "Bas biz o'z dargohimizdagi ruhimizdan unga pufladik va u Isoga homilador bo'ldi. U Parvardigorining so'zlarini va kitoblarini tasdiq etdi
hamda uning amriga itoat etuvchilardandir.